Adab o'rganadik azizlar. Bugun bizni aziz mehmonimiz tashrif buyuradilar deb Mirshakar kelin mehmonimizni kutib olamiz. Ha, qarash turay degandim-da Sardorga. Hech bo'lmasa ruhan. Yo'g'i, qo'llab-quvvatlamoqchimisiz? Yo'q, shunchaki tomosha qilmoqchiman. Shu yerda ma'nan qo'llab-quvvatlayveramiz, chunki bugun bizni aziz sevimli mehmonimiz tashrif buyurganlar. Boyagina va'da qilganidik, O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov kutib olamiz musiqa sadolari ostida. Aka, xush kelibsiz. Bugun meni qo'limdan nonushta qilasiz. Ha, bo'ldi. Gap yo'q. Lekin majburmassiz bunga. Agar shart emas. Agar xohishingiz yo'q desiz, yo'q deysiz mumkin-da. Bemalol yo'q deysiz mumkin. Xush kelibsiz studiyamizga. Ertalabdan sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. O'zi juda ham vaqtli uyg'onasiz. Vaqtli uyg'onib, juda ham chiroyli duolar bilan, niyatlar bilan yangi kunni boshlaymiz. Mana hozir ham o'sha chiroyli niyatlar bilan kelganingiz bilinib turibdi-da, Erkin aka. Niyat yaxshi. Qarang, avval g'alaba kun berdi-da bugun kun. Lekin shunaqa chiroyli nom topilgan xotira va qadrlash kuni. To'g'ri. So'z endi bu. Endi bir musulmon xalqi albatta xotirlaymiz. Bugungi kunda faqat bugungi kunda emas, har kuni o'tganlarni xotirlab duoi fotiha qilish biz uchun ham qarz, ham farz. Endi qadrlash kerak ekan insonni. Shariat shiroya qilish, tariqat odobini saqlash, rozilik bilan kun o'tkazish, sabrli bo'lish. Qolaversa Alloh bandalariga shunday aytganki, meni yerda xalifalarim yashaydi deb ulug'lagan. Inson har tomonlama bu sarvarimiz bu koinotni. Shunday bo'lgandan keyin albatta mo'min odam shu birovni og'irligi tushmaydigan odam. Birovda og'irligi tushmaydigan odam mo'min odam hisoblanadi. Mana qadrlash kerak. Tirikmizmi? Albatta qadr qimmat qilishimiz kerak. Dunyoga yetmading, dunyo talashib, nimaga erishding, shuncha savashib, ma'no topmoq bo'lsang, yer qariga boq. Ne jahongirlar yotar qalashib deydi. Ularning oldida bitta xasmiz. To'g'ri. Demak, mana shu jamiyatga foydasi tegayotgan, ota-onani rozi qilayotgan, ularni duolari ostida xo'p azizu mukarram bo'lib yurgan insonlarni qadrlash uchun ham qarz, ham farz deb o'ylayman. To'g'ri aytasiz, juda ham chiroyli so'zlarni aytayapsiz. Rostdan ham ertalabdan bizga bir oziqa bo'ladigan so'zlar bo'lyapti. Erkin aka, bugun O'zbekiston xalq artisti, teatr va kino aktyori G'anazamovni tavallud topgan kunlari, shular bilan bog'liq xotiralaringizni bir necha daqiqalardan so'ng eshitib qolamiz sizdan, chunki hozir navbat reklama e'lonlariga. Marhamat. Kimni emassiz? Kimni man? Xo'sh, men nima deyotgan edim? Ha, xarajatlar ustida edi, ha. Xo'sh, sarpolar xususida mana ukalarimizning o'zlari aytadilar. Men to'yda bo'ladigan xarajatlarni aytib qo'ya qolay. Birozgina, xo'sh, mana bu yerda ikkita qo'y. Kechirasiz. Xo'sh, bitta qo'y berib, qolganiga magazinni go'shini olib bersak qanday bo'larkin-a? Hay hay, aylanay. Bittayu bitta yalab yulqab boqqan qizimni to'yini magazin go'shti? Yo'q, yo'q, unaqa demang, qarindosh. Ha, endi qizi bor, nozi bor deydilar-da, ha. Ha, keling. Ikkita qo'y bo'lsa bo'ladi-da. Hada, so'yilganda jigarim zakuska paqsish. Ikki qop un. Ikki qop guruch bozorik. Uch yashik araq. Aka, uch yashik kamliklarmikin? To'ri yashik bo'la qolsin.
Söz ayız olmasın. Dur yaşı bası burttu da. Hoş. Uşança vino. Davomi bor, havo kerak emasmi? Havo degan. Ham baragni o'qib. Faq. Mazza qilib esladik-a? Erkin aka, chunki ichadi odamlarni chiroyli, ular bilan o'tkazgan chiroyli onlarni eslash odamga yana ham baxt bag'ishlaydi deyshat-da. Xotira kechasi chiroyli. Bilasizmi? Teatrga kelganimga 55 yil bo'pti. Bizi baxtimiz shundaki shularni ko'rib qoldik. Bizi baxtligimiz shunda asosiy. Faqat yo'ta shukr Burxonov, Olim Xo'jayev, Nabirahimov, Sarovshan Toreyev, yo'q. Amin Turdiyev, G'ana Azamov, Zaynab Sadriyeva, Zamira Hidoyatova, Toshxon Sultonova, Xolida Xo'jayeva, Muhammad Umar Xo'jayev, Qudrat Xo'jayev, Maxsum Yusupov, Sadixon Tabubullayev, voy voy. Demek ki, ben kegenden beri 44'te büyük aktör rahlat kıptı. Hanakan bilen, ben hazır kurduğu altın divarını 800 maratava birge oynayacağım ben. 800? 800 maratava. Şimdi Hanakan'ın tabiatı cüda bir acayip idi. Bu. Hiç kaçan buranı hapa kamasıdı. Lakin yeli yürür yürürdü. Hiç tınmasıdı. Bunu Ahun Baba'yı mahallede durardı. Hazır Gana Azam mahallesi, mahalleniyem. Abad kılıçta, Kürkem kılıçta. Mahallede cüda faal idi. Koydu çıktılar ya, aynıysa cüda yaman karar idi. Bıra dilini ağrıtsa yaman karar idi. Üyüge çekirip, şu yigitini tartıpya, adapya, çakırış hukuki yigiydi. Kalıysa Gana Kami farzandları, hamısı ham yaxşı farzandlar bulup yetişti. Ota-onanın duasını olgan farzandlar, hamısı. Otanı cheksiz hurmat qilardi, onanı cheksiz hurmat qilardi. Biz onun şahidi bo'lganmiz. Şimdi Gana akam o'ziga haykal qo'yib ketdi. Aytadiki, esingdami sen tug'ilgan on barcha xandon edi seni segriyon. Shunday yashaginki ketar chog'ingda barcha giryon qolsin, sen borgan xandon deydi, to'g'rimi? Ma'noli. Meni gap chiroyli gaplar. Bu odam o'ziga haykal qo'yib ketdi. Mana bugungi kungacha G'ana Azamov desa, muxlislari bitta kulib qo'yadi. Bitta kulib qo'yadi. Insonni qalbiga, ruhiga juda katta bir oziqa bergan, madad bergan aktyorlardan bittasi bu G'ana Azamov bizning teatrimizda. Endi muqimida Soyib Xo'jayev. Ularni esdan chiqarib bo'lmaydi. Bu abadul abad bizning qalbimizda, shuurimizda qoladi. Va albatta aytadiki, bu odamlardan juda ham kuchli energetika taraladi deyishadi. Ana shundan his qilib o'zingizga ham ancha muncha ham mahoratlarini, ham o'sha kuchlarini, energiyalarini olgan bo'lsangiz ajab emas, chunki yonma-yon yurish kerak deyishadi kuchli odamlarga. Energiyasi baqotdi. Haqiqatda ham o'zi nozik kichkina odamni 90 dan oshib qazo qildilar o'zlari. Lekin o'sha 90 ga yaqin bo'lgan paytlar ham oltin devorda o'ynardi. Energiya. Mana hozir qaray, mashhaddagi gap oddiy gapni gapirayotgandan keyin ham energiyasi 90 yoshga yaqin oltin devor sahnada o'ynaydi. O'ynagan. Men yosh bola edim, nimagadir kechqurun televizordan ko'rsatardi oltin devorni. Kechqurun soat 12 lar atrofida yosh bolamni o'tirib ko'rayapman-da. Tosh-tosh deydigan joylari bor edi. Qarab turmanda bir xil qarab turasiz, bo'ldi, spektaklni boshidan oxirigacha o'tib ketganini ham sezmaysiz. Bir xil sizni qiziqtirib ushlay oladi. Men hali uni ma'nosini ham tushunmayman, yosh bolaman, nima haqida gap ketyapti ham tushunmayman, lekin 90 yoshga yaqinlashganda bunaqa quvvat bilan o'ynash. O'ynash. Lekin nega 800 marotaba qo'yildi? G'ana akam rejissor qanday qo'ygan bo'lsa, ana shunday o'ynagan. Biror joyda falish qilmagan. Birovni kuldiraman deb har xil narsalarni u spektaklga tiqmagan. Qanday qo'yilgan bo'lsa, xuddi shunday qo'yilgan. Agar ozgina biz baynavoshlik qiladigan bo'lsak, darrov kulisni oldida tanbih berardiki,
Ha, canını yetiydimiz Fihit Ake. Canını yetiyken bu soru oğlunu almıştırırız derdi. Bu şey hep yeterdi. Oldu oğlunu anayken geçirersi yedi. Umuman, üçüncüsün 800 maratabı oynayacağımız, 800 maratabı bugün oynayan diye sahneye çıkardı. Çünkü anayken vardı da, azıyla haykıp durardı. Ondan taşkarı, cüze çeksiz tiyatrımız hürmat kılardı. Hürmata cüze çeksizdi anayken. Çünkü mihnetli, koşmazdı. Repetisyonlarla vakti de kilerdi. Spektakillerle o bir saat, bir yarım saat avval kilip, özü tayyorgarlik ko'rimlekin sahnaga çıkardı. Bunaqangi o'rgansa, biz yoshlar o'rgansa bo'ladigan hissatlari bisyor, bisyor edi. Kulisda oldiga odob qoidalarga cheksiz amal qilardi. O'shulardan keling, boya aytgan aktyorlardan bir tomchi, bir tomchi o'tgan bo'lsa, endi o'shini biz yoshlarga, hozirgi yoshlarga sindirayotgan bo'lsak, nimaki o'tgan bo'lsa, o'sha ustozlardan bizga berilgan ozuqa, bu ozuqani biz yoshlarga qoldirib ketyapmiz. Qo'limizdan kelganicha, albatta. Teatrda keyin ko'p guvohi bo'lasiz, yoshi katta ustoz san'atkorlar bor kuchini berib, harakat qilib, mehnat qilib rol ijro etayotganda yosh aktyorlar agar mabodo kechikib kelsa, baribir yoshligiga borib, mabodo kechikib kelsa, mabodo siz aytganingizdek siz o'ylaganchalik jiddiy qaramasa ishiga, baribir orada qanaqadir konflikt bo'ladi, baribir ustozlar urushib berishadi. Qattiq xavf bo'lardi. Siz ham shunaqa gap eshitganmiz, xuddi hozir siz yoshlarni urishadi deganday gap eshitganmiz. Shunday bo'lardi. Endi kim biladi? Nima desam, hozirgi yoshlar bilan bizi yoshlarni osmon bilan yercha farqi bor. Hozirgi yoshlari ba'zi paytda syomkalarda bilib qolamanda, soat 10 ga chaqirgan bo'lsa 11 yarim ga keladi. Shunaqa yoshlar bor. Garchi meni eshitib turgan bo'lsa, agar mana bu tanbihim unga ta'sir qilgan bo'lsa, zora bundan keyin ertaroq aytgan vaqti, rejissor aytgan vaqtida kelib girimi qilib tayyorlanib tursa, bu foydadan xoli emas. Xoli emas. Chunki aktyor kelibla o'ynab ketib bo'lmaydi-ku. Yaponcha qo'g'irsha olmasmiz, orqamiz bursa o'ynab ketadigan. To'g'rimi? A kelib tayyorgarlik qilish kerak. Keyin ruhan tayyorgarlik ham bor, o'zi. Tayyorgarlik bor, unga kirish bor, va hokazo va hokazo. Endi to'g'ri. O'sha paytlarda o'sha katta katta aktyorlar yig'ilib turganda oldidan o'tganim istora qilib turardik. Qilib turardik. Ular kirib ketgandan keyin lekin repetitsiyaga hech qachon ularni orqasidan kirgan emasmiz. Biz borib o'tirganmiz. Lekin ular kirib kelardi. Agar ular repetitsiya qilayotganda o'tirgan bo'lsa, biz kirsak o'zimizga or deb bilardik. Shunaqa tarbiya olganmiz shu ustozlardan. O'sha odob, axloq, qoidalarni ishga bo'lgan munosabatlar bo'yicha aytgandek, bitta tomchi, bitta tomchi olgan bo'lsak, bu bugungi kunda faqat bu bizga foyda keltiryapti. Mana yaqinda Surxondaryoga borib keldik. Surxondaryo xalqi endi bizni televizorda ko'rgan, kinolarda ko'rgan, u suratimiz tirgimizni endi ko'rgan xalqlar bor. Sahnaga chiqishimiz bilan butun zal o'rnidan turib qarshilashganini guvohi bo'ldik. Bu hammasi bizga bo'lgan qarshilik emas. O'sha ustozlardan bizga o'tgan ta'limmi, ijobiy holatlarni his tuyg'usi. Alohida san'at. Yo'q, ichiga pishloq solib qovuryaptilar. Alohida sirlisi Ra'no Alimovich. Ha, pishloqli qo'yib. Lekin kadrdan tashqarida Erkin aka zo'r ta'rif berdi Sardorga. Va yana ana. Lekin ko'ngil uchun aytilganga o'xshadi bu zo'r. Yo'q, nimaga? Mazza qilib, ha, yaxshi. Ba'zi bir ayollardan ko'ra shirinroq qilib. Rahmat. Erkin aka uncha-muncha odamni bir maqtaydigan odam emaslar. Ozgina bo'lsa ham maqtab qo'ysalar, demakki, bu sen yaxshisan degani. Erkin aka rahmat, salomat bo'ling. Rahmat sizga ham Sardor. Erkin aka hozir yaqinda ko'rib o'tiribman-da. Biroz tabassum paydo bo'lyapti. Menimcha, shu o'tgan qaysidir onlarni eslayapsiz-da, shu tabassum paydo bo'lyapti.
sizde. Kim ne istediniz, ne bana istediniz? Erkin eke doğrusu ne yedin? Mali, hiç mümkün bu gelerini aydın. Kanakam istedim, lakin onu aydın bu muydu da? Uşağın aydın da, hiç mümkün bu gelerini aydın. Şimdi ki, bana ne yok açışı üşüreydi insan, ne yok açışı düç gelir zaman, birov yo'qotadi ko'krak nishonin, birov yo'qotadi o'zim benishon. Birov yo'qotadi gullagan baxtin, birov yo'qotadi zarnigor taxtin, birov yarim nonin yo'qotar, birov yo'qotadi dunyoni teng yarmin naqtin. Birov yo'qotadi jigarbandini, birov yo'qotadi hayot qadrini. Birov gar yo'qotsa ota merosin, birov yo'qotadi ota pandini. Ne yo'qotishga uchraydi inson, ammo bir yo'qotish yomondir. Yomon. Uch nuqta. Nimani yo'qotsa yomon ekan. İmonimizni yo'qotmaylik. Albatta, iymon yo'qotish. O'sha tinch, totuv shunday O'zbekistondek büyük zaminda yashayapmizmi? Atrofda nima bo'layotganini eshityapmizmi, ko'rmasak-ham, binoyim ko'rmaylik, eshityapmizmi? Shunga shukrona keltirib yashashdan ulug' ne'mat yo'q. To'g'rimi, Sarvarbek? To'ppa to'g'ri aytyapsiz, hamma gaplaringizga rahmat. Sizlarning bundan ham shirin bo'lsin. Rahmat. Binoyim, endi bizi O'zbekistonimiz yana bitta nomi bor. Bu tinchlik. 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 To'ppa to'g'ri. Tinchlikka hech narsa yetmeydi azizlar. Hamisha. Hamisha mana shunday halovat, osudalik hukm suraversin va mana shunday tinchlikda chiroyli qo'shiqlar jarang sochaveradi. Ayniqsa bu qo'shiqlar Vostok Band jamoasi tomonidan ijro etilgan bo'lsa undan ham yaxshi. Marhamat. Azizlar barchaga kun muborak bo'lsin. 9-may xotira va qadrlash kuni. Yaqin insonlaringizni xotirlang. Qadr